men guantanamoda yashagan besh yuz ellik ikkinchi raqam emasman bugun men fayz muhammad al kandariyman va men sizga o'n to'rt yil davomida guantanamoda qanday yashaganim haqida haqiqatni aytib beraman odamlar aytishar edi qachon nusrat keladi u yaqinmi ular hozir o'zlarining oilalari bilan birga subhanalloh olamlar robbisi allohga hamdlar bo'lsin o'tgan barcha kunlar ular uchun shunchaki xotiralar va eslatmalar bo'lib qoldi allohga qasam allohning rahmati juda ham keng men shunchaki duo qilyapman alloh barchamizni yana qayta jamlasin ey Alloh, ey robbim Alloh barchamizni jannatning eng oliy darajalarida jamlasin ular meni qo'yib yuborish qarorini qabul qilishdi meni ozod qilish haqidagi qaror chiqqandan so'ng kunlar juda ham sekin o'tishni boshladi birodarlar endi menga boshqacha qarashni yani, boshlashdi Meni ular qanday havas bilan qarashayotganini ko'rar edim agar shunday deish mumkin bo'lsa xuddiki ular ichlarida u yaqinda bizni tark etadi deyishayotgandek edi bu nazarlar menga qattiq ta'sir qilar edi men bulardan chetlanishga harakat qilar edim va rostdan ham men ham qalbimda doimo buni his qilib turar edim tez orada to'liq 14 yil birga yashagan odamlarimdan ajralishimni o'ylar edim 14 yil davomida ularning xursandchiliklari va qayg'ulari bilan ularning og'riqlari va umidlari bilan ularning tabassumlari va ko'z yoshlari bilan o'sha damlar meni ham ularni ham qattiq ta'sirlantirdi allohga hamdlar bo'lsin 2016 yilning 9 yanvarida fayzal kandari quaytga qaytdi o'zining oilasiga bu gumanitar masalaning oxiri keldi quvayt davlat xavfsizligi apparatida bo'lgan sobiq polkovnik sifatida aytib olamanki men uchun guantanmo muammosi birinchi o'rinda xavfsizlik muammosi edi shuningdek u gumanitar ham edi u barcha odamlarga taalluqli edi men bizning komitetimizni tashqi ishlar vazirligida namoyish qilar edim qandaydir yangiliklar bo'lsa biz birinchi bo'lib xabar topar edik bu go'zal xabar kelganda men uni fayzning otasiga aytib berdim u qo'ldagi telefonni qo'yib shu zahoti shukr sajdasini qildi menga fayzning otasi Alloh allohuni rahmatiga olsin telefon qildi va odamlar borib falon sanada fayzni olib kelishar ekan deb aytdi bu 2016 yilning yanvar oyida bo'lgan edi tabiiyki u juda ham xursand bo'lib ketgan edi biz qattiq xursand bo'ldik ya'ni senga nima ham deya olaman ko'z yoshlar ham kulgular ham bo'lgan edi sen yig'lashni ham kulishni ham bilmas eding lekin bu xursandchilik baxt ko'z yoshlari edi sening ko'z yoshlaring sening qalbingni taskin qilishini sezar eding rostini aytsam men ularning gaplariga ishonmadim men bir ozod bo'lgan mahbus bilan gaplashgan edim va u menga qamoqda bir necha marotaba bir xil hodisalar bo'lgan dedi askar yoki polkovnik mahbusning qo'lidan plastik kishanlarni yechishar edi ularni kesayotib aytishar edi tabriklayman you are free sen ozodsan ular bu mahbusni olib chiqishib biroz aylantirishar keyin esa kameraga qaytib oborib qo'yishar edi bu manzara mening ko'z oldimda turar edi menga fayzni ozod qilishmoqchiligi haqida xabar kelgandi belgilangan vaqt kelganda askarlar polkovnik bilan kutilmaganda oldimga kelib shunday deyishdi işte. besh besh ikki sen hozir ketasan deyarli kamerani yopishlar bilan oq shunday deyishdi meni ushlashdi va birodarlar men bilan xayrlashishar edi bir birimizni quchoqladik ba'zilarning ko'zlarida yoshlar bor edi men ham o'zimni tiyib turishga harakat qilar edim lekin keyin esa ulardan uzoqlashganimda men rostdan ham ketayotganimni sezdim va men hissiyotlarimni ushlab olmadim. men u yerda birodarlarimni tashlab ketdim allohdan uning eng buyuk ismi orqali meni qanday ozod qilgan bo'lsa ularni ham shunday ozod qilishini so'rayman qaytish yo'lida kuchaytirilgan qo'riqchilar bor edi hayratlanarli ish ular meni yolg'izlikda qoldirishdi keyin esa tungi soat 2 da oldimga kelishdi bu qo'l izini rasmga olish marosimlaridan so'ng bo'lgan edi ular mening qo'l izlarimni ham tushirib olishdi kaftimni ham ko'z kataklarimni ham ovozimni yozib olishdi sochimning bir tolasini olishdi bu rostdan ham notabiiy tekshiruv edi fbr keyin sru yana gvardiya razvedkasi mani tekshiruvdan so'ng ular meni yolg'iz qoldirishdi keyin esa kutilmaganda tungi soat 2 da oldimga kelishdi ushbu tekshiruvlardan so'ng ular meni yolg'iz qoldirishdi ular meni olib qo'limga kishanlar taqishdi belimga va oyoqlarimga zanjirlar taqishdi va men o'zimning qarshimda o'nlagan askarlarni ko'rdim ular meni kishanlashayotgan şey paytda g'alati va kulgili hodisa yuz berdi menga kishanlar taqayotgan askarlar shunchaki devdek odamlar edi men pastga qarasam u yerda kichkina qurbaqacha turgan ekan mening oyog'imning oldida allohga qasam, u menga ko'zning bir cheti bilan qanday qarab turgan esimda men subhanalloh subhanallohilahi qurbaqaga qarar edim Hayratlanarli esa u o'sha askarlarning orasida turib qo'rqmas edi odatda qurbaqalar qo'rqib qochib ketishadi lekin u joyda turib boshini ko'tarib bo'layotgan ishlarga qarab turar edi men u haqida o'ylab qoldim sen bilan xayrlashishni unutmasligim uchun shu yerda o'tiribsanmi men orol bilan ham u yerdagi barcha narsalar bilan ham xayrlashar edim bundan so'ng men qamoqxona darvozasidan tashqariga chiqdim va bu o'n to'rt yil ichida birinchi marotaba edi o'n to'rt yil davomida men devorning ortida nima borligini ko'rmadim keyin esa men ko'chalarni ko'rdim zirxlangan mashinalarni ko'rdim bu mashinalar mening himoyam uchun biriktirilgan men askarlar bilan ich to'lgan uzun avtobuslarni ko'rdim meni ushbu avtobusga olib kirib uning o'rtasiga o'tkazib qo'yishdi askarlar mening oldimda ham ortimda ham turishar edi men o'ylab qoldim bunday kuchli himoya nimaga kerak va men bomdod vaqti kirib qolmadim ekan deb qo'rqib qoldim men askarlardan so'radim soat nechi bo'ldi aytib yuboring iltimos hech bir javob bermadi men jahlim chiqib yana bir bor so'radim soat nechi bo'ldi i want to pra namoz o'qib olmoqchiman lekin hech kim javob bermadi ular men bilan gaplashishlari mumkin emas ekan va men bomdod kirib qoldi deb xavotir olar edim avtobusda tarjimon ham o'tirar edi odatda tarjimonlarning aksar qismi yaxshi odamlar bo'lmas edi ularning kelib chiqishlari arab bo'lar edi yaxshilari kamdan kam uchrab turar edi bu tarjimonni men birinchi marotaba ko'rib turgan edim o'shanda u nima qildi allohdan uni to'g'ri yo'lga hidoyat qilishini so'rayman u menga yordam bermoqchi edi buni u yashirmoqchi bo'lgan tabassumidan bilib qoldim u xuddiki mening quvonchimni bo'lishayotgandek edi shunda u qo'lni ko'tarib to'g'risida bo'lgan o'rindiqning ilmog'ini ushlab oldi va uning qo'lida soat bor edi u menga hozir soat necha bo'lganini ko'rsatishga urinar edi uning ishorasini tushundim va soatga qaradim va vaqtni ko'ra oldim rostdan ham bomdod vaqtda kirgan ekan mening tahoratim bor edi o'tirgan holimda namoz o'qib oldim men u yerda ancha o'tirdim bir muddat o'tib bizning avtobus chayqalishni boshladi chayqalishni boshladi men <mian> biz kemaga chiqganimizni tushundim bizni kanal bo'yicha akanga olib boradigan kemaga va bularning barchasi xavfsizlik qoidalari sabab bo'lgan edi qamoqdan boshqa orolga shunchaki tushib bo'lmas edi quruqlikdan yo'l yo'q edi kemada suzib o'tish shart edi shunday qilib biz boshqa orolga suzib o'tdik bir muddat yurdik so'ngra va nihoyat avtobusning eshiklari ochildi tabiiyki bizga samolyot uchib keladigan vaqt va joy belgilashdi zot oliylari alloh hivzida Faiz fayzal kandarina guantanamodan quvaytga ke, olib kelish uchun o'zining shaxsiy samolyotini berdi biz u yerga mana shu shaxsiy samolyotda bordik bizning jamoamizda doktor adalaz zayd ham bor edi biz guantanamoning samolyot qo'nar maydoniga kelib kutishni boshladik shu vaqt qandaydir avtobus keldi samolyotdan taxminan o'ttiz yoki ellik metr uzoqlikda to'xtadi yoki bundan ham uzoqroq masofada va avtobusning ichidan hech kim chiqmas edi o'n besh daqiqadan ko'proq vaqt o'tdi keyin avtobusdan bir guruh askarlar chiqishdi va fays ham ular bilan birga chiqdi o'sha lahzada fays bizga qaramayotgani e'tiborimga tushdi na u nazar tashlagan birinchi narsa bu samolyotning qanotidagi bayroq edi men chiqdim u yerda bir guruh askarlar turgan edi va mening qarshimda amirning kichik samolyoti turgan edi bu samolyot meni kutib olgan kelgan edi men u mening to'g'rimda ekanligi ishonch hosil qilish uchun unga qarar edim uning qanotida quvaytning bayrog'i bor edi 14 yil men bu bayroqni ko'rmadim rostdan ham o'sha lahzada men qandaydir xalati holatga tushib qolgan edim men osmonga qarar edim men 14 to'rt yil qarashlikdan mahrum bo'lgan osmonga men uning butun chiroyida ko'rmas edim chunki har doim panjaralar yoki boshqa narsalar halal berar edi sen osmonni faqat kichik teshiklar orasidan ko'rar eding uning ko'rinishi bilan rohatlana olmas eding endi esa men ushbu hayratlanarli manzaraga qarar edim lekin to'g'risini aytganda xayolim men osmondan ham teparoqga ko'tarildim buyuk va mehribon allohga mening sinovimda menga sabr bergan zotga meni rahim qilgan zotga va najot bergan zotga og'riqlar erib ketdi va faqatgina olingan darslar va ibratlar qoldi ular meni zirhli avtobusdan chiqarishdi qo'llarim kishanlangan edi qop qorong'u zulmat edi va mening qarshimda amerikalik polkovnik turar edi qamoqxonaga javobgar bo'lgan uning qo'lida qaychi bor edi mening qo'llarimda esa plastik kshanlar bor edi polkovnik qarshimga turib menga qarab aytadi kshanlarni kesib turib aytadiki 552 sen ozod bo'lasan va men hibsga olingan paytimdan beri menga gapirib kelgan tergovchilarni esladim menga tahdid qilib yuzimga qarab baqirishar edi sen bu yerda uzoq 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 qolasan sen hech qachon ozodlikka chiqmaysan va men jilmaydim mana polkovnikni o'zi menga aytayapti. 5 5 2 sen ozod bo'lasan men oldin ularga aytar edim men sizlarga va'da beraman men bu yerdan chiqaman sizlar hatto o'zingizga foyda yoki zarar keltirishga qodir emassiz hayotga ham o'limga ham qayta tirilishga ham ega emassiz sening vaqting qachon kelishini bilmaysan sen bu oroldan o'lik yoki tirik chiqishingni ham bilmaysan shunday ekan boshqa odamlar bilan nima bo'lishini qanday hal qila olasan men senga va'da berib aytamanki allohning izni bilan men bu yerdan chiqaman va 14 yil o'tib lagerga javobgar bo'lgan polkovnik menga aytyapti sen ozod bo'lasan keyin esa plastik shanlarni kesib tashladi u menga aytdi endi sen ozodsan men qaradim va queytdan kelgan jamoa meni samolyotning oldida kutib turishganini ko'rdim Alloh ularni mukofotlasin ular meni qabul qilib olish uchun oxirgi rasmiychiliklarni tugatishayotgan edi keyin ularning oldilariga borganimda meni qattiq quchoqlashdi alloh ularni mukofotlasin men ular ostidan ham kelganimga xursand ekanliklarini sezdim samolyotga men deyarli xushsiz holatimda chiqdim men bilan o'sha payt nima bo'lganini so'ramasangiz ham bo'ladi hodisalar birin ketin men uchun juda g'alati bo'lgan tartibda o'tar edi har bir hodisa yangiday bo'lgan edi mening umrimda kamida 14 yil bo'lmagan hodisalar birin ketin birin ketin undan keyin bunisi bo'ldi men uchun yetarli bo'ldi menga kifoya qildi rostdan ham yetarli deb yuborishga tayyor edim hech bo'lmaganda biroz nafas olib olish uchun fayz samolyotga o'tirishi bilanoq pardani tushirdi bu odam hech narsani ko'rgisi kelmayotgan edi bo'ldi u uchun bularning barchasi yetarli edi u shunchaki quvay delegatsiyasi bilan gaplashishni istar edi keyin esa samolyot uchgandan so'ng men aytdim fayz pardani ko'tar oynaga qara inshaalloh sen ushbu orolni oxirgi marotaba ko'ryapsan butun parvoz davomida fayz uxlamadi parvoz esa juda uzoq va qiyin bo'lgan <muchim> edi men ham u ham uxlamadik xavfsizlik xizmatidagilar bo'ladimi yoki samolyot xodimlarimi uxlashga yotishdi men va undan tashqari barcha u mendan nega uxlamayapsiz deb so'rar edi men unga ham shu savolni berar edim ota ona buyuk Allohga qasam <muchim> ichaman inson ota onasidan uzoqda bo'lmagunicha ularning qadrlarini tushunib yetmas ekan allohga qasam qanchadan qancha tunlar ular seni deb uxlashmaydi qanchadan qancha kunlar sen kasal bo'lgansan mening bechora ota onalarim meni kasalxonaga olib borishar edi menga yeyishimni ichishimni kiyinishimni ta'minlashar edi men nima so'ragan bo'lsam ham muhayyo qilishar edi alloh subhanahu subhanauva taolodan ularga hurmat va itoatkorlik ko'rsatishimda ko'mak berishini so'rayman mening otam Alloh uni rahmatiga olsin juda ham mehribon bo'lgan edi u mening otam bo'lgani uchun bu gaplarni gapirmayapman men o'z farzandlariga mening otamday shunchalik qayg'urgan ularni qadrlagan boshqa otani ko'rmadim men boshlang'ich sinflarda o'qiganimda o'rtacha va katta sinflarda ham bir hafta o'tmas ediki u maktabga ke kelar edi ustozlardan men haqimda so'rar edi men allohga hamlar bo'lsinki a'lochilardan biri edim lekin bunga qaramasdan u har safar kelib o'qituvchilardan men haqimda so'rar edi bizning otamiz bilan munosabatimizni shunchaki tariflab berib bo'lmaydi samolyot qo'nishidan oldin quatga Qo kirishda men yorqin yaltirab turgan chiroqlarni ko'rdim bu ta'riflab bo'lmas bir tuyg'u edi samolyot yaqinlashishni boshladi rostdan ham o'sha lahzada mening yurak urishim sezilarli darajada tezlashib ketdi Tashqarida men o'zimni tutib turishga harakat qilar edim lekin ichimdan esa men ota onamni tezroq quchoqimga oladigan vaqtni kutar edim men uni kutib olganlardan biri edim u yerda men fayzning otasi doktor abdullah hasadlar bilan turgan edik va bizning barchamiz mahbuslarning oila a'zolari qo'mitasiga kirar edik shunday ekan biz uni samolyot qo'nadigan aeroportda kutib olgan delegatsiya orasida edik ichimda fayzning otasi o'g'li kelganiga qanchalik xursand bo'lishini sezishni xohlar edim bizga sizlarni samolyotga olib boramiz deyishdi bizni mashinaga o'tkazib samolyot uchib keladigan joygacha olib borishdi samolyot qo'nayotganda biz o'sha yerda turgan edik biz samolyot qanday uchib kelib qanday qo'nganini ko'rib turdik bu suratga olib esdalik qilib qo'yishni xohlagan bir lahzalarim edi bu juda ham go'zal lahzalar edi lekin afsuski xavfsizlik yuzasidan bizga videoga olishga ruxsat berishmadi va bu umrimdagi eng ajoyib eng afzal vaqtlar edi men fayzning onasi o'sha yerda bo'lishini xohladim lekin xavfsizlik yuzasidan ular ayol kishilarni samolyotning oldiga borishlarini taqiqlab qo'yishdi samolyot qo'ndi uning tovushi juda ham baland edi chunki u reaktiv samolyot edi biz uning yonida turar edik shunchalar shovqin bo'lgan ediki yonimizdagi odamning gapi eshitilmas edi keyin esa Faiznadan tushib otasi shu zahoti uni quchoqlab olganda men Faizning otasi menga yuklagan g'o'r yelkalarimdan tushib ketganini sezdim umid qilamanki agar alloh menga uzoq umr bersa men uning farzandlari va nevaralarini ham ko'raman samolyot qo'ndi bundan oldin esa polkovnik otam rahmatliga bir va'da bergan edi mening otam unga aytar edi alloh uni rahmatiga olsin aytardiki nima deb o'ylaysan men o'g'lim bilan ko'rishamanmi bu gapni unga mening otam aytar edi va polkovnik javob berdi ollohning izni bilan u bilan uchrashasan va men o'zim shaxsan uni qo'lini ushlab samolyotdan olib tushaman buni polkovnik otamga aytgan edi unga aytar edi allohga ishon men va'da beraman uni qo'ldan yetaklab samolyotdan oldinga olib tushaman o'sha payt u va'dasini bajarmoqchi bo'ldi va dedi fayz mensiz tusha ko'rma men fayzning otasiga allohi uni rahmatiga olsin aytdim Inshaalloh men sening o'g'lingni qo'ldan yetaklab olib kelaman <laughs> va samolyot qo'nib eshiklar ochilgandan so'ng men fayzni chaqirdim bu yerga ge kel biz samolyotdan birinchilardan <inaudible> bo'lib yeah, chiqdik va men uni qo'lida ushlab turar edim shu <inaudible> <Evet. inaudible> zahoti tabiiyki men fayzning otasini ko'rdim unga ollohning rahmati bo'lsin <inaudible> keyin u meni otamning oldiga yetaklab bordi to'g'risini aytsam o'sha zinadan tushayotgan lahzalarni esolmayman ham otamdan tashqari kimdirni ko'rayotgan edimmi yo'q men xuddiki mening atrofim qop qorong'u bo'lib ketgandek his qilar edim nur esa faqatgina otamga tushib turgandek edi menimcha men uni taxminan yigirma daqiqacha quchoqlab turdim biz birga yig'lar edik senga hamdlar bo'lsin ey Alloh. ular qanchadir muddat quchoqlashib turishdi men fayzning otasi o'g'lini ko'rmagan yillarni to'ldirib olmoqchiligini his qilar edim shuningdek fayz ham otasini ulug'lab unga shuncha payt xavotir va mag'zulikni bergani uchun kechirim so'rayotgandek tuyular edi meni kechiring deyayotgandek edi keyin esa fayz hamma bilan ko'rishib chiqdi men va u yerda turgan barcha delegatsiya bilan lekin men u aslida bizni ko'rmayotganini his qilar edim keyin esa uning onasining gali keldi uning onasi o'sha vaqtda harbiy kasalxonada kutayotgan edi ular fayzning barcha qarindoshlari va do'stlari falon vaqtga harbiy kasalxonaga kelishlari kerak deyishdi polkovnik abdulloh ketayotganda u so'radi fayzning otasi qani u fayzning otasini qidirar edi va uni topdi u bilan chiqib ketdi va fayzni olib qaytib kelishdi ular bir birlari bilan uchrashishdi issiq quchoqlashishdi hissiyotlar juda ham kuchli edi bu lahzani men unuta olmayman o'sha uchrashuv meni qattiq ta'sirlantirdi alloh fayzning otasini rahmatiga olsin allohga hamdlar bo'lsin u o'g'lini ko'rdi u bilan o'tirib suhbatlashdi biz quaytdagilarning barchamiz o'shanda juda xursand bo'ldik o'sha vaqtda men harbiy kasalxonada fayzning onasi va boshqa qarindoshlarimiz bilan birga edim allohga qasam ularning barchalari tabassum qilishar edi xuddiki yangi hayot boshlangandek mening ammam alloh uni panohdan asrasin mening ko'zlarimda o'n yilga yosharib ketdi u tabassum qilar edi va o'sha yerda xotirjam o'tirar edi biz u bilan salomlashdik biz bilan gaplashmas edi uni kutayotgan narsalarning o'ylariga kirib ketgan bo'lsalar kerak men shunchaki unga qarab tasavvur qilar edim qanday qilib ona o'z farzandini o'n to'rt yilga yo'qotishi mumkin va hozir u o'tirib uning oldiga o'sha farzandi kelishini kutyapti men bu lahzani juda intizorlik bilan kutar edim o'n to'rt yil o'tib fayz onasi bilan ko'rishishi qanday bo'ladi deb xayol surib o'tirar edim va mana fayz harbiy kasalxonaga yetib kelganini eshitdik men eshikning oldida turar edim fayz komitetdagi odamlar bilan birga kirdi va buning videosi ham bor odamlar uning atrofiga ko'rish uchun to'planishdi lekin u birinchi mening onam der edi ma fiha yahun harbiy kasalxonaga yetib kelishim bilanoq men qarshimda qarindoshlarim va birodarlarimni ko'rdim lekin men ko'rishadigan birinchi inson bu mening onam bo'lishini xohladim men ularga barmog'im bilan ishora qildim birinchi bo'lib mening onam deganday qilib bu men uchun og'riqli vaziyat edi men ularga rad etmoqchi emas edim lekin ular ham mening holatimni tushunishdi chunki mening onamga bo'lgan sog'inchim shunchaki ta'rifsiz edi shuning uchun aytdim men ko'rishadigan birinchi inson bu mening onam bo'ladi men aniq ayta olamanki hech kim ko'z yoshlarini tiyib olmas edi ba'zilar hatto o'gilib bir chetga o'tib ketishar edi bu juda ham ajoyib lahzalar edi go'zal va betakror og'riq sening yuragingni nima siqar edi xursandchilik sen ko'rgan narsanga xursand bo'lar eding va o'sha kuni fayznin onasi chidab tura olmadi. u o'sha yerning o'zida xushini yo'qotib qo'ydi yerga yiqilib tushdi va men o'shanda fayzning otasiga qarar edim Alloh uni rahim qilsin uning ko'zlari xuddi xuddiki bo'ldi bu dunyoda menga boshqa hech narsa kerak emas deyotgandek bo'lar edi men xohlagan barcha narsamga ega bo'ldim nimani kutib yashagan bo'lsam unga erishdim bu rasm men guantanamodan kelishim bilanoq suratga olingan biz 'arbiy kasalxonada edik mening harbiy kasalxonada ota onam va qarindoshlarim bilan bo'lgan birinchi uchrashuvim bu unutilmas lahzalar edi men hali ham o'sha damlarni eslayman hozir ozod bo'lganimdan so'ng men guantanamada o'tkazgan vaqtlarimni yodga olaman u yerda meni aytib bermagan juda va juda ko'p hodisalar bo'lgan edi juda ham ko'p men aytib bermagan quvonchli va qayg'uli hodisalar lekin hozir men guantanamodagi mening 14 to'rt yilimga tez nikoh tashlaganimda 14 mening qarshimda Alloh subhanahu va taoloning so'zlari paydo bo'ladi olloh o'z bandasiga yetarli emasmi ular seni undan boshqalar bilan qo'rqitmoqchi bo'lurlar ular meni qo'rqitishar edi va men bilan bo'lgan birodarlarni qo'rqitishar edi guantanimodan oldin men bu oyatni yoddan bilib o'qir edim lekin men u bilan yashamas edim hozir esa men u bilan yashayapman men uning go'zalligi yaxshilik bashorati va xushbo'y qidi bilan yashayapman o'n to'rt yil davomida u men bilan birga bo'ldi olloh o'z bandasiga yetarli emasmi ular seni undan boshqalar bilan qo'rqitmoqchi bo'lurlar allohga qasam fayzning boshdan kechirgan narsalarida ko'plab darslar bor uning o'tmishdan olish mumkin bo'lgan birinchi dars bu olloh va jallaga ishonch alloh taolo hadisi qutsiyda aytadi bandam meni qanday hisoblasa shundayman shunday ekan bandam men haqimda nima gumonda bo'lsa bo'laversin paydo bo'lgan qiyin vaziyatda qanday qilib kuchni saqlab qolish mumkin bu men faizdan o'rgangan narsalarimdan biri uning guantanamodan qilingan qo'ng'iroqlardan tushundim qanday qilib men hech kim xafa bo'lmaydigan qilib yomon yangilikni aytib berishim mumkin Faiz mana shunday qila olar edi yoshligimdanoq men faiz odamlarni xafa bo'lmaslikka siqilmaslikka balki xursand bo'lishlikka chaqirishini ko'rar edim olimlar robbisi allohga hamdlar bo'lsinki u menga yigirma bir yoshimda qur'onni to'liq yodlashlikni nasib qilgan men misrlik olim abdusalom muhammad ibn muhammad habbusdan ijoza olganman alloh uni rahmatiga olsin va unda dunyodagi eng kuchli isnodlardan biri bor edi u bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam orasida yigirma yetti kishi bor edi bir san'atda boshqasida esa o'ttiz ikki odam lekin aslini olganda men ushbu san'atlarda o'zim uchun sharafni ko'rmas edim men san'at bu mas'uliyat deb hisoblar edim juda ham katta qo'rqinchli va qiyin mas'uliyat bu san'at insonga qabrda sharaf bermaydi insonni qabrda sharafli qiladigan bu uning qur'onga mos keladigan amallari va men asrlikka tushganimda menda qur'on bilan shug'ullanishlik uchun oltin vaqt paydo bo'ldi chunki bundan oldin men ko'p shariy kitoblar o'qir edim bu esa meni qur'ondan chalg'itar edi va rostdan ham bu men sodir qilgan katta xato bo'lgan ekan qur'onning ulug'ligini va nurini men bir kishilik kamerada tushunib yetdim albatta men asrga olinishimdan oldin ham tafsir ilmini o'rganar edim lekin men qur'onni faqatgina o'zim bilan yolg'iz qolganimda tushunishni boshladim men u yerda har bir lahzalarimni u bilan yashar edim kunu kun har kuni men unda xazina topdim ularning ba'zilarini ayta olaman qolganlarini esa tilimga chiqarish qo'limdan kelmaydi ularni o'zim uchun yashirib qo'ymoqchi bo'lganim uchun emas shunchaki ba'zida ularda men shunday bir ma'nolarni his qilar edimki uni til bayon qilib bera olmaydi bu shunday ma'nolarki ularni his qilishing mumkin lekin talaffuz qilib bera olmaysan ikkinchi saboq bu uning qur'oni karimga qanchalik bog'langan bo'lganligi fayiz har doim bizga aytar edi men qur'onda falon falon narsani o'qidim va bu menga sinovlarda sobit turishga ko'mak berdi o'zining xatlarida qo'ng'iroqlarida u har doim oyatlar hadislar keltirar edi aynan din unga 14 yil davomida sobit turishga yordam berdi agar din bo'lmaganda hech bir mahbus bu biz eshitgan lekin ko'rmagan sharoitlarni ichida olishmas edi va inshaalloh hech bir musulmon bularni ko'rmaydi ba'zida men men bilan birga guanta nomida bo'lgan birodarlar bilan bog'lanib turar edim va ular bilan o'sha ajoyib kunlarni eslar edik va g'aroyib ishlardan biz o'sha og'riqli kunlarni eslaganimizda har safar o'sha kunlarni eslaganimizda biz ularni yuzimizda tabassum bilan eslar edik ya'ni og'riq o'tib ketgandan so'ng u umidga aylandi ko'z yoshlari qurigandan so'ng u tabassumga aylandi va bu mana shu dunyoning haqiqati subhanalloh og'riqlar abadiy emas va sen olloh subhan va taolo bilan ko'rishganingda sening og'riqlaring quvonch va baxtga aylanib ketadi chunki ular ollohning yolda bo'lgan va biz nimalar bo'lganini eslab olloh subhanahu va taologa hamdlar aytar edik bizga mana shu rahmatni ato etgan zotga yengillik va ozodlik rahmatini fayzning onasidan olgan saboqim bu sabr men chet elda o'qib yurgan paytlarim men odamlarda har xil muammolar borligini ko'rar edim ularning ba'zilari sabr qila olishar edi qolganlari esa yo'q lekin fayzning onasi alloh uni panohida asrasin ko'rsatgan sabr uning onasi ko'rsatgan sabrni men hech kimda ko'rmaganman uning sabri biz rivoyatlarda o'qiydigan sabrdek edi bundan meni olgan dars shuki inson kim bo'lmasin uning haq huquqlarini oyoq ostida qilish mumkin emas va voqelikdagiday odamlarning haqlari toptalaveriladigan bo'lsa bu hozir dunyoda bo'layotgan mudhish qotilliklar va vayronagarchiliklarga sabab bo'laveradi adolat bu eng asosiy talab va muhtojlik shuning uchun adolat hammaga birday qo'llanilishi lozim ozodlik bu ular oldinga surayotgan davo emas balki odamlar boshidan kechirayotgan voqealiklar. men guantanamodan olgan eng muhim saboqlarimdan biri bu inson har xil davolar va'dalar ta'kidlarga aldamasligi kerak yo'q <yuk>, u mana shu davoning haqiqatiga qarash kerak bu davoning asl mohiyatiga u voqelikda natijasini ko'rsatmoqdami masalan ozodlik haykali biz ozodlikni ko'rmadik aksincha biz ozodlik deb nomlangan qullikni ko'rdik biz uni ozodlik haykali emas qullik haykali deb nomlar edik bu haykal insonlarning barcha haqlarini topar edi nafaqat guantanamoda balki amerika qo'shma shtatlarining butun tarixi bo'yicha ham Alloh azza va jalla zulmga rozi bo'lmaydi zulm bu oxirat azobidan oldin bu dunyoda ham azob keladigan ishlardan biri zulm ko'rgan insonning duosi albatta ijobat qilinadi hatto bu kofir odamning duosi bo'lsa ham shunday ekan zulm ko'rgan qalbi Alloh azza va jallaga mustahkam bog'langan musulmon haqida nima deish ham mumkin agar odamlar axir u yerda 14 yoki 15 yil qoldi-ku, qanday qilib bunday bo'ldi deyishsa biz dinimizga ergashamiz Alloh azza va jallaga bog'lanamiz deymiz nega unda u yerda 14 yoki 15 yil qoldi amerika bilan hech narsa bo'lmadi unga zulm qilganlar bilan hech narsa bo'lmadi Alloh azza va jallaning huzurida ishlar bunday bo'lmaydi masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga risolat kelganda birgina duodan so'ng yerdagi barcha odamlar islomga kirishlari mumkin edi lekin alloh azza va jallaning har bir ishida biz bilmagan hikmat bor allohning qonunlari va sunnatlari o'zgarmaydi o'zining hikmati bilan Alloh bu kishilarni ozodlikka chiqishini kechiktirdi va bu ular uchun va ularning oilalari uchun yaxshilikka aylandi balki alloh azza va jalla ularning martabalarini ko'tarib iymonlarini yanada mustahkam qilmoqchi bo'lgandir bu kechiktirishning ortida qanday hikmat turganini sen bila olmaysan. alloh azza va jalla ular uchun qanday yaxshilikni olib qo'yganini bilmaysan va bu nafaqat faizga tegishli balki dunyoda zulm ko'rgan har <laughs> bir insonga u duo qilsa va alloh bu duoning ijobatini kechiktirsa bunda u uchun albatta qandaydir yaxshilik bo'ladi zero alloh azza va jalla zulmga rozi emas guantanomoda ular mahbuslardan ma'lumotlar olish uchun har qanday qiynoq usullaridan foydalanishar edi ular jismoniy qiynoqlarni ishlatishar edi ruhiy qiynoqlar bizni uyqudan ayrishar ochlikdan azoblanishga majburlashar edi va bu qiynoqlarning barchasi bir biridan alohida qo'llanilmas edi bu mavzudagi azob va qiyinchilik shunday ediki bularning barchasi bir vaqtda ustingga to'kilar edi bir kun ikki kun emas bir oy yoki ikki oy ham emas bir yil yoki ikki yil ham emas 14 yil davomida allohga qasam ba'zida men bu yerda oilamning oldida o'zim suygan odamlar bilan o'zimning vatanimda bo'lganimda men o'sha qiyin vaqtlarni eslab hayron bo'lib o'zimga o'zim savol beraman qanday qilib ularni chiday oldim ey Alloh, men seni guvoh qilib aytaman bularni chiday olganimning sababi o'zining kuch qudratim emas balki faqatgina senga mahkam bog'langanim uchun bularni chiday oldim ey qoviy, kuch qudratli zot barcha odamlar zaifdirlar va ularning barchalari agar quviy bo'lgan allohga bog'lansalar kuchli bo'ladilar bu men guantanamoda o'zim uchun olgan eng katta darslarimdan biri قد أتاك روعة الجمال هيبة الجلال أن يراك أن يراك من دعاك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه جاءت البشرى إليه

videolarga layk like bosib kommentariyalar qoldirish orqali siz kanalning rivojiga va islomiy videolarning tarqalishiga ko'makchi bo'lmoqdasiz kanalimizga obuna bo'ling videolarimizni yaqinlaringiz bilan bo'lishing va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani -qon bosib qo'ying va alloh sizni islomni tarqatishda ko'makchi bo'lganingiz uchun yaxshiliklar bilan mukofotlasin